Buzug'ini bu 400 dollarga sotsa bo'ladi. 100 barobar qimmatiga. 5 yil oldin. Hop, vatanparvarga kelganimizda mashinani ovozi ekanda, doim musobaqaga kelamiz. Mana haligi. Nasib bo'lgani g'oz bor, o'rdak bor, индейка, tovuq turlari bor. Ana haligi американский tovuq deyilardi. Sesarka deydi. Mana indular. Hayvonlar ham bo'lsa kerak a bu yerda, haynoqay. Avval hozir ana issiq joyimizga oldik. Mana bu yerda qo'yxona, qo'yimiz bor edi. U yerda molimiz bor. Zerikmas ekansizlar a? Zerikishib. Bor, bu haligi daryo sovug'i bordi. Xonasi. Ana u kaptarlar. Do'stlar, biz qurilish bazasidamiz. Lekin zooparkdek bo'lib ketdi. To'g'ri, Sanjar aka, shuncha talant bor ekan. Biz bilmay yurgan ekanmiz. Gap yo'q.